shifokorlar suyak iligi transplantatsiyasi yo'li orqali bemorni oiv virusidan xalos etishga muvaffaq bo'lishgan biroq shifokorlar suyak iligi transplantatsiyasi texnologiyasi istiqboli kam ekanligini e'tirof etishmoqda hozirda mazkur virusdan xalos bo'lgan shaxsning ismi sharifi oshkor etilmayapti u shunchaki londonlik bemor deya atalmoqda ma'lumotlarga ko'ra shifokorlar suyak iligini ko'chirib o'tkazish yo'li bilan ushbu muvaffaqiyatga erishgan mazkur bemor donori noyob mutatsiyaga uchragan va tashuvchilari oivga qarshi o'ziga xos immunitetga ega bo'lgan kishi ekanligi aytilmoqda so'nggi tekshiruvlar davomida bemor organizmida virus bilan zararlangan hujayralar topilmadi bu londonlik bemor oivdan butkul tuzalgan bo'lishi mumkin deganidi deyarli xuddi shu kabi texnologiya asosida bundan roppa rosa o'n bir yil avval berlinlik bemor ham otdan xalos bo'lgan edi keyinchalik ushbu bemor o'z shaxsini butun jamoatchilikka ma'lum qilgan shunday qilib amerika